Rossiya Federatsiyasida o'qish niyatida bo'lgan yoshlarimiz diqqatiga endilikda siz Ras universitet bilan Rossiyaning top 1000 taligidan joy olgan eng nufuzli universitetlari talabasi bo'lishingiz mumkin. Bizda ijtimoiy, iqtisodiyot, texnika, tibbiyot, IT sohalari bo'yicha barcha yo'nalishlar mavjud. Imtihonlarni O'zbekistonning o'zida Ras universitet ofislarida topshirishingiz mumkin. Birinchi bosqichdan so'ng hech qanday imtihonsiz o'qishni O'zbekistonga ko'chirib o'tkazishingizga amaliy yordam beramiz. Murojaat uchun telefon 99 kodi bilan 544-56-56. Hurmatli tabiiy gaz iste'molchilari, Hudud gaz Qoraqalpog'iston gaz ta'minot filiali To'rtko'l tuman gaz bo'limi O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2019 yil 31 dekabrdagi qaroriga asosan aholi xonadonlariga elektron zamonaviy gaz hisoblagichlar o'rnatilishi boshlanganligi munosabati bilan yollanma payvandchilarni shartnoma asosida ishlashga taklif etadi. Oylik maosh bir dona elektron gaz hisoblagich uskunasini o'rnatganligi uchun o'rtacha 60427 so'mdan 69400 so'mgacha ish haqi to'lanadi. O'rtacha bir oyda 150 ta hisoblagich o'rnatiladi. Tasa ikkita ishchi taxminan 10 million so'm oylik maosh olishlari mumkin bo'ladi. Qo'shimcha ma'lumot olish uchun va shartnoma tuzib ishlovchi payvandchilar quyidagi telefon raqamlariga murojaat qilishlari mumkin. 61 kod bilan 533-04-47, 97 kod bilan 353-32-34, 97 kod bilan 474-10-00. Yangi bozor tumani markazida yangi qurilayotgan 300 metr kvadrat hamda 400 metr kvadrat hovli joylar sotiladi. Mo'ljal yangi bozor tuman kadastr old tomoni. Murojaat uchun telefonlar 97 kodi bilan 512-22-12, 93 kodi bilan 743-70-00. Xorazm viloyati Gurlan tumani birlashgan qishlog'ida qurilish tugallanmagan 400 metr kvadrat va 600 metr kvadrat turar joylar sotiladi. Mo'ljal kommuna qishlog'i. Murojaat uchun telefonlar 93 kodi bilan 754-34-94, 93 kodi bilan 754-34-54. Xorazm viloyati Yangi bozor tumani markazida yo'l bo'yida joylashgan 5000 metr kvadrat maydonga ega kafe, restoran va magazinlarga ega tayyor biznesga mo'ljallangan bino sotiladi. Murojaat uchun telefonlar 90 kod bilan 738-43-83, 93 kod bilan 468-56-38. Xorazm viloyati Urganch shahar markazida yangi qurilayotgan 7 qavatli binoda 1, 2, 3 xonali kvartiralar 36 oyga foizsiz kredit asosida sotiladi. Murojaat uchun telefonlar 97 kodi bilan 513-16-08, 94 kodi bilan 310-02-22. Xorazm viloyati Urganch shahrining G'alaba ko'chasida 3-chi qavatda joylashgan Yevropacha ta'mirlangan 3 xonali kvartira uy jihozlari bilan sotiladi. Mo'ljal Urganch elektr tarmoqlari korxonasi. Murojaat uchun telefon 97 kodi bilan 750-99-59. Xorazm viloyati Qo'shko'pir tumani markazida joylashgan yangi qurilgan 1-2 xonali kvartiralar 10 yilga foizsiz bo'lib to'lash orqali sotiladi. Murojaat uchun telefonlar 99 kodi bilan 529-28-28, 88 kodi bilan 517-18-18. Xorazm viloyati Urganch tumanidagi qandolachilik sexiga ishchilar ishga taklif etiladi. Murojaat uchun telefonlar 99 kodi bilan 562-22-72, 88 kodi bilan 787-79-74. Davlat raqami 60J-799RA bo'lgan Cobalt avtomashinasining avtotransport vositasi ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnomasi yo'qolgan. Topkanlar mukofotlanadi. Murojaat uchun telefon 91 kod bilan 264-04-04, 99 kod bilan 418-00-40. Qurilishga malakali ustalar ishga taklif qilinadi. Oylik ish haqi 2 million so'm. Shuningdek, malakali burchatka teruvchi ustalar ishga qabul qilinadi. Ish hajmi cheklanmagan. 1 metr kvadrat 35 ming so'm. Hisob-kitob har 10 kunda amalga oshiriladi. Murojaat uchun telefonlar 97 kodi bilan 527-51-72, 97 kodi bilan 221-39-87.